Poytaxtimizdagi Inha universitetining talabasi Muhammad Said Mamasayedov tahrirchi nomli dasturning asoschisiga aylandi. U qanday dastur deysizmi? Keling, bu haqda Muhammad Saidning o'zidan batafsil ma'lumotni bilib olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum Muhammad Said. Assalomu alaykum. Bugungi kunda Android telefonlari uchun imlo xatolarsiz yozishga mo'ljallangan yangi tahrirchi dasturning asoschisiga aylangan ekansiz. Tabriklayman. Mazkur dastur bo'yicha tengdoshlaringizga batafsil ma'lumot bersangiz. Ushbu dastur klaviatura sifatida tarqatiladi va mobil klaviatura qiladigan barcha ishlarni o'zbek tili uchun ham qilib beradi. Bu so'zlarni tahrirlash, to'g'rilash, imlo xatolarga so'zlarni keyingi qo'shimchagacha to'ldirib berish va keyingi so'zni oldindan aytib berish funksiyalarga ega. Ushbu dasturni biz 8 oydan beri dasturlab kelyapmiz. Asosiy muammo bu o'zbek tilini qoidalari, xususan bu morfologiyani kompyuterga kiritish bo'lgan edi va oxirgi 2 oyda biz buni mobil ilovaga aylantirdik. Bu ilova hozirgi konkurentlaridan ajralib turadigan xususiyatlari bu buni tezligi va qanchalik o'zbek tili morfologiyasini chuqur qamraganidan iborat. Muhammad Said, mazkur tahrirchi dasturining foydalanuvchilariga afzalligi va qulayligi nimada deb o'ylaysiz? Ushbu ilova mobil klaviatura bo'lib tarqatiladi va foydalanuvchilarga so'zni imloni tahrirlash, so'zlarni keyingi qo'shimchagacha tugatib berish va keyingi so'zni oldindan aytib berish funksiyalarga ega. Hozirgi klaviaturadan afzalligi bu degani Google yoki Yandex yoki shu kabi gigantlar ishlab chiqargan klaviaturadan afzalligi bu o'zbek tilini keng qamraganidan iborat. Bu degani o'zbek morfologiyasini bu to'laqonli tushunadi, uni mohiyati va qiyinchiligini inobatga olib, mobil klaviaturaga moslangan. Mazkur dasturni negizini nima tashkil qiladi? Dasturning negizida morfologik tahlilchi degan dasturiy ta'minot bor. Morfologik tahlilchi so'zlarni morfologik va sintaktik qo'shimchalarini tahlil qilib berib, alohida bir formatda u so'zni tahlil qilib beradi. Bu degani tilshunoslar tushunadigan qanaqadir so'z aytsangiz, u so'zni uni negiziga, to'y o'zagiga va o'zagidan keyin kelgan barcha qo'shimchalar, affikslarni o'zini mohiyati, o'zini ma'nosiga qarab tahlil qilib beradi. Biz morfologik tahlilchini aynan imlo tahrirlash uchun ishlatdik. Bu degani morfologik tahlilchi nafaqat imlo tahrirlash, balki nutq sintezi, nutqni tushunish va umuman olganda tabiiy tilni qayta ishlash sohasini birinchi asoslardan biridir. Masalan, siz qanaqadir so'z kiritas, bolam degan so'z kiritas, u sizga bola bu negiz va m qo'shimchasi bu egalik birinchi shaxs affiksi deb sizga chiqarib beradi. Uzun so'zlarda juda kerak, chunki ingliz va rus tillariga yaratilgan texnologiya faqat ularni tillari uchun to'g'ri keladi, lekin bizning o'zbek tilida nafaqat 2-ta, 3-ta, balki 7-ta, 7-tadan to 10-tagacha affiks bo'lishi mumkin. Shu hamma affiksni bu taniy oladi va tahrirlab alohida algoritmlar asosida foydalanuvchiga taqdim etadi tahrirlangan versiyasini. Muhammad Said, tahrirchi dasturini foydalanuvchilar uchun ahamiyatli tomoni qanday? Avvalambor bizning dastur tekin va shu kabi imlo tahririy dasturlar tekin bo'lishi kerak mening nazarimda, chunki ingliz va rus tillariga bu narsa 90-chi yillar qilib bo'lingan. Masalan, turk tili shu morfologik tahlilchini 1994-chi yil yaratgan. O'shandan beri ularni tabiiy tilni qayta ishlash sohasi rivojlanib kelmoqda. Bizda esa bu soha hali go'daklik davrida desa bo'ladi va morfologik tahlilchi shu sohani birinchi asoslaridan bo'lish mumkin deb ayta olaman. Mazkur tahrirlovchi dasturingizni foydalanadigan auditoriyani kengligini qanday ko'ra olasiz? Hozir bizning dasturni taxminan 500 ta odam yuklab oldi, ishlatyapti. To'g'ri, bizga taklif va muammolar yozishyapti. Bu juda yaxshi, chunki bizning dastur hozir beta versiyada.
Onun üstünde biz işle yapmamız, bu hazır juda qattiq test jarayonida desa bo'ladi. Ve bunga biriktirilgan videoni taxminan 1,5 ming ta odam ko'rdi. Bu juda yaxshi, juda ko'p tarqatilaversa, yaqin orada bizga davlat tomonidan yoki xususiy investorlar tomonidan mablag' ajratilsa, biz bunu boshqa platformalarga va yanada takomillashtirgan holda foydalanuvchilarga havola qilishimiz mumkin. Muhammad Said, bugungi ajoyib suhbatingiz hamda yaratgan mazkur tahrirchi dasturlaringizni foydalanuvchilar uchun batafsil bergan ma'lumotingiz uchun sizga tashakkur etamiz. Kelgusida o'qish va ishlaringizga muvaffaqiyat, omad, zafarlar tilab qolamiz. Hurmatli aziz kuzatuvchilarimiz, keyingi gal sizning oliy ta'lim muassasangizda bo'lishimiz mumkin. Biz esa iqtidorli, iste'dodli yoshlarni izlashda davom etamiz.